bugun bizani sizlar bilan navvatdagi darsimiz va bugungi darsda butstrapning yana 3 yangi utilita klasslarini float interactions va overflowni yana yaxshiroq bilib olamiz dars rejasiga keladigan bo'lsak u 3 qismdan tashkil topgan bo'ladi darsimizning birinchi qismida flotni o'rganadigan bo'lsak undan keyin interactions va darsimizning oxirini overflow utility klasslarni o'rganib chiqish bilan tugatib olamiz unda kelinglar birinchi bo'lib float nima ekanligini bilib olamiz float utilities bu maxsus klasslar to'plami bo'lib ular yordamida elementning float xossasi uchun qiymatlar ko'rsatish imkoniyati mavjud ekan o'zi umuman olganda float qanday xossa ekanligini sssda dasturlash kursida birma bir ko'rib chiqqan edik va men ham sizlarga bu darsga o'tib yana bir marta qaytarib olishni maslahat beraman qisqa qilib aytganda float bu elementni chapga o'ngga surish uchun mo'ljallangan xossa hisoblanadi va hozir biz uni Bootstrap yordamida ishlatishni ko'rib olamiz demak bu yerda bizda kod bor bu kodni ko'chirib olamiz VS Code ga o'tib body qismiga joylab endi bizga style qismi kerak emas demak mana ko'rib turishingiz mumkin bizda 3 ta div elementi bor birinchisi float start keyingisi float end va oxirgisi float non klasslariga gie ega ekan float start bu float left qiymatini beradi float end esa float right qiymatini beradi float non esa hech qanday ya'ni non qiymatini berar ekan buni saqlab veb sahifa o'tadigan bo'lsak mana ko'rishimiz mumkin birinchi elementimiz chapda keyingisi o'ngda oxirgisi esa yana chapda joylashganini ko'rishimiz mumkin va bu default holat hisoblanadi просмотреть kod yordamida biz bu kodni ko'radigan bo'lsak mana ko'rib turibsizlar birinchisi float left qiymatiga ega ikkinchisi float right oxirgisi esa float none qiymatiga ega ekan demak bu ham tushunarli bo'ldi va bu flotning responsive ko'rinishlari bor ya'ni ya'ni faqatgina ma'lum bir qurilmalarda bu float qiymatiga ega bo'lishini ta'minlashimiz mumkin va kelinglar bu kodni hozir ko'chirib olib amalda ko'ramiz kodni ko'chirib oldim bu yerga o'tib joyladim mana ko'rishinglar mumkin bizda endi 4 ta div elementi bor birinchisi bu float sm nd keyingisi float md end keyingisi float lg end va oxirgisi float xel end biz bilar edik float end bu float right qiymatini beradi lekin sm esa small va undan kattaroq devayslarda md esa md va undan kattaroq lgnd esa lg, LG va undan kattaroq XL esa nomidan kelib chiqib XL va undan kattaroq bo'lgan qurilmalardagina float right qiymatiga ega bo'lar ekan saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak mana hozircha hammasi o'ng tarafda joylashganini ko'rishimiz mumkin lekin просмотреть kod yordamida buni responsive qismda ochsak mana hozirda response o'tkazib olamiz hozirda hech qaysisi o'ng tomonga surilmagan lekin buni kattalashtirib 500 mana ko'rishingiz mumkin 70 6 dan o'tishim bilan endi birinchi so'ng tarafda keyingisi 760 8 dan o'tishim bilan o'ng tarafda keyingisi esa 992 dan o'ng tarafda oxirgisi esa mana ko'rishingiz mumkin 1000 ikki yuzdan boshlab o'ng tarafga o'tganini ko'rishimiz mumkin demak bu float uchun responsiv klasslar hisoblanar ekan man o'ylayman flot tushunarli bo'ldi va albatta bu haqida ko'proq ma'lumot olish uchun docs utilities float qismiga o'tib u haqida yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishinglar mumkin bo'ladi endi esa darsimizning ikkinchi qismiga o'tamiz va bu interactions hisoblanadi xo'sh interactions nima ekan interactions bu klasslar to'plami bo'lib foydalanuvchi va veb sahifadagi kontent orasidagi o'zaro munosabatni ya'ni interactionni belgilab berar ekan buni albatta kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz kodni ko'chirib olamiz VS Code ga o'tib bu yerga joylab kelinglar joylab olamiz mana ko'rishinglar mumkin bizda 3 ta xat xatbosh ya'ni paragraf va birinchisi user select all klassi keyingisi user select auto, oxirgisi oh, esa user select non klasslarga ega ekan demak birinchi klassimiza bu bizga foydalanuvchi xat boshiga sichqoncha bilan bosganda butun kontentni belgilanishini ta'minlab berar ekan keyingisi esa foydalanuvchi xat boshiga sichqoncha bilan bosganda default holat yuz berar ekan oxirgisi oh, esa foydalanuvchi xat boshiga sichqoncha bilan bosganda hech qaysi kontent belgilanmas ekan endi buni saqlab veb sahifaga o'tib mana ko'rishimiz mumkin birinchi boshimizga sichqonchani bosganimda hammasi tanlandi keyingisiga bosganimda bu default holat ya'ni kerakli so'zni tanlab olishimiz mumkin oxirgisida esa mana bosishim mumkin hech qanday kontent tanlanmadi va hozir просмотреть kodi yordamida bu klass qanday qiymat berishini ko'radigan bo'lsak mana user select all user select xossasi uchun all keyingisi esa user select uchun auto va oxirgisi user select uchun non qiymatini ko'rsatib berar ekan endi keyingisi havolalarni bosiladigan yoki yokida bosilmaydigan yani, ko'rinishga olib kelishni ko'rib o'tamiz bu kodni ko'chirib olib bu, bu yerga joylab e'tibor beringlar bizda ikkita paragraf va uning ichida havola va endi birinchi havolamiz pi i -E non keyingisi esa pi i -E avto klassiga ega saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak birinchi havolamiz mana ko'rishinglar mumkin bosilmaydi ikkinchisi esa bosiladigan ko'rinishga keldi va bu interactions maxsus klasslar yordamida amalga oshiriladi buni css kodini ko'radigan bo'lsak mana birinchi havolamiz demak pointer events uchun ya'ni pe degani pointer events uchun non qiymatiga ega va bu bosilmaydigan ko'rinishga keldi ikkinchisi esa pointer events uchun avto qiymatiga ega bo'ldi va bu har doimgidek bosiladigan default holatga keldi demak interactions ham tushunarli bo'ldi bu haqda ko'proq ma'lumotga olish uchun docs, utilities interactions va bu yerda interactions haqida ko'proq ma'lumot berib o'tilgan endi esa darsimizning oxirgi qismi overflowni ko'rib o'tamiz overflow utilities bu maxsus klasslar to'plami bo'lib ular yordamida elementning overflow xossasi uchun qiymatlar ko'rsatish imkoniyati mavjud ekan biz overflowni da dasturlash kursida ham o'tgan edik bu havolaga o'tib overflowni yana bir marta qaytarib olsangiz bo'ladi umuman olganda overflow bu kontentimiz uning parent elementiga sig'masdan boshqacha qilib aytganda toshib chiqqan holatda u o'zini qanday tutishini belgilab berar edi bu rasmda ko'rib turibmiz 4 ta element bor va ba bu hozir to'rt elementimiz turli xil ko'rinishga ega bo'ladi kelinglar bu kodni ko'chirib olamiz vs Code ga o'tib joylab albatta CSS qismini ham ko'chirib olib bu yerga joylab endi esa bizga qiziq jihati demak bizda bu yerda 4 ta element bor va birinchi elementimiz overflow auto keyingisi hidden, undan keyingisi visible va oxirgisi esa scroll klasslariga ega ekan Buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak mana ko'rishimiz mumkin bizda 4 ta element paydo bo'ldi agar biz birinchi elementimizga sichqonchani olib borib scroll qilsak mana ko'rishimiz mumkin kontentni qolgan qismi ekranga chiqib kelayotganini keyingisi esa scroll qilsa hech qanday o'zgarish bo'lmaydi chunki bu hidden qiymatiga ega uchinchisi esa visible demak bu yerda kontent container, ya'ni parent elementdan toshib chiqayotganini ko'rishimiz mumkin oxirgisi esa scroll qiymatiga ega hozir buni просмотреть kod yordamida ko'radigan bo'lsak klasslarni mana birinchisi demak overflow avto klassi overflow ga avto qiymati hidden esa hidden qiymati visible esa visible va scroll esa scroll qiymatini berayotganini ko'rishimiz mumkin umuman olganda bustrapdagi klasslarni yodlash shart emas ular eslab qolishga oson hisoblanadi mana ko'rishingiz mumkin overflow xossasiga avto qiymatini berish uchun overflow ya'ni xossaning nomi va chiziqcha qiymatni ko'rsatib o'tishingiz kifoya qilar ekan va albatta overflow haqida ko'proq ma'lumot olish uchun quyidagi havolaga o'tib utilities, overflow va bu yerda u haqda yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishinglar mumkin bo'ladi darsimizni shu joyda to'xtatsak bo'ladi va keyingi darsda endi biz siz bilan position shadows va sizing utilita klasslarini yanada yaxshiroq o'rganib olamiz